G'olib bo'lgan, buni ham yaxshi bilasiz, Arnold, shaxsan Arnold Schwarzenegger qo'lidan ushbu sovrinni olgan hamyurtimiz Mikhail Valenkin bo'ladi. Dilshod Niyozov ham xuddi shu turnirda sovrindorlar qatoridan o'rin olgan. U hozirda Gektor Haus sport klubini boshqaradi. Murabbiyi qo'l ostida juda ham ajoyib jangchilar bor. Asta-sekin yosh iste'dodlarni tarbiyalashda davom etmoqda. Shubhasiz Dilshod Niyozovning Farg'ona MMA'sida o'z o'rni bor va asta-sekin ushbu So'lim viloyatda ham MMA'ni rivoji uchun juda yaxshi harakat qilyapti, mehnat qilyapti. O'ylaymizki, ushbu mehnatlar o'z samarasini beradi va kelajakda Farg'onadan ham juda yaxshi, juda kuchli, iste'dodli, mahoratli MMA jangchilari yetishib chiqadi degan umiddamiz va bunga tilakdoshmiz. Uning raqibi Sardorbek Sodiqov andijonlik. Bilasiz, Andijonda ham MMA juda yaxshi rivojlangan, yuqorida ta'kidlab o'tdim. Xalqaro arenalarda juda ham ajoyib zalvorli natijalar qayd etib kelishmoqda ushbu viloyat vakillari. Qizil burchakda sportchi 26 yoshda, bo'yi 175 sm, Andijon shahridan. Qo'l jangi bo'yicha sport ustasi, qo'l jangi bo'yicha bir necha turnirlarning g'olib va sovrindori, Osiyo chempionatining sovrindori Aziz Junoylayev shogirdi, turnir debyutanti chaqqon Sardorbek Sodiqov. Sportchilar markazga. Chaqqon va Qo'qon Arsloni to'qnashuvi ajoyib afisha. Ko'ramiz, Chaqqon Arslonning hamlasidan qocha olarmikin va uni bartaraf eta olarmikin. Qo'qon va Andijon vodiy o'g'lonlari to'qnashuvi. Kim kuchli, kim omadli? Ko'ramiz, tomosha qilamiz albatta. Omadli hamda kuchli ushbu jang g'olibiga aylanadi. Demak, boshlandi jang. Ehtiyotkorlik dastlabki soniyalardan oq har ikkisi razvedka raqamini o'rganish bilan ovora. Ajoyib zarbalar almashinuvi. Yaxshi zarbalarni yo'lladi hozir. Jang darrov parterga ko'chdi. Ko'ramiz parterda qanday. Og'ri tushlarga o'tib ketdi. Hozir juda qulay vaziyat. Yaxshi tutdi, yaxshi chiqib keta oldi hozir. Ko'rdingiz? Bugungi kechaning eng chiroyli harakati bo'ldi hozircha. Endi bu safar Muhammad Amirxon Allohxo'jayev qulay vaziyatga chiqib ketdi. Mamut holatida zarbalar yo'llamoqda. Jangchilar bir xil saviyada ekanligini shundan ham bilish mumkin. Kim hozir ustunlikda o'tgani ham bilib bo'lmayapti. Soniyalarda o'zgaryapti vaziyat. Lekin Sardorbek Sodiqov hozir juda qiyin holatga tushib qoldi. U chiqib ketishga harakat qilyapti va chiqib keta oldi ham. Endi ustunlik Sardor Sodiqov tomoniga o'tdi deb turgan pallada xato boshlandi bu jang. Qarang, bo'g'ish uslubiga o'tib ketdi hozir. Submission deylar, mana juda qiyin holat. Allohxo'jayev sabr qildi va u ham muvaffaqiyatli tarzda chiqib keta oldi. Endi gard holati. Vaziyat tez-tez o'zgaryapti. Bir fikr bildirishga. Yana og'ir tush uslubi Sardorbek Sodiqov bu safar ham chiqib keta oladimi? Chap bo'lishi mumkinlar. Jangchilar ikkalasi ham hozir ustidan juda murakkab vaziyatda. Shiddatli to'qnashuv. Juda chiroyli vaziyatlar va
Partırda gap yok. Endi stoykadan ularni bir texnikasini ko'rsak bo'lardi. Uslublar va uslublardan chiqdi. Apkik zarbasi sardor. Va vaziyatda. Yana qulay holatga Farg'ona viloyati vakili o'tib ketdi. Sardorbek himoyalanmoqda. Shoshma, kallamni ham bosib turar. Katta kuch talab qiladi shunday holatlardan himoyalanish va shunday holatlarda ushlab turish. Mana jang siz aytganingizdek. Endi stoykaga ko'chdi demoqchi edim. Yana bo'jiy bo'jiy yana bo'g'ish uslubi. Juda ham qulay holat va jang o'z yakuniga yetdi. Qarang, qanday chiroyli davom etyapti bu jang. Boshidanoq Sardorbek Sodiqov shu bo'g'ish uslubi bilan mag'lubiyatga uchratishga harakat qildi. Raqibini bir necha bor og'riqli uslublarga o'tib ketdi va oxir oqibat bu o'z samarasini berdi. Partir holatida bir nechta klassik to'qnashuvlarga guvoh bo'lgandik. Klassik klassik urinishlarni ko'rdik, chiqib ketish, ushlab olish. Bu har qanday yosh sportchilar uchun, ayniqsa MMA sporti bilan qiziqayotgan yoshlar uchun ajoyib master klass darsi bo'ldi ham deb ayta olaman bemalol. Shubhasiz albatta bu partirda harakat qilish, og'riqli uslublarga o'tib ketish, bu jiu-jitsu, grappling kabi sport turlarini mukammal o'zlashtirganligini mevasi hisoblanadi. Ayniqsa Braziliya jiu-jitsusi juda ham shunday og'riqli uslublarni o'zida mujassamlashtirgan. Sardorbek Sodiqov ushbu uslublarni mukammal e'lon qilamiz. O'rgana olgan. Bu jangning birinchi raundi 3. daqiqasi 30. soniyasida bo'g'ish uslubi bilan qizil burchak ostida jang olib borgan Sardorbek Chaqqon Sodiqov g'alaba qozondi deb hisob qilamiz. Sardorbek Sodiqovni ushbu g'alaba bilan muborakbod etamiz. Kelgusi faoliyatida ham omadlar yor bo'lishini tilab qolamiz. Va o'ylaymizki, kelajakda futbolchilarni jahonning nufuzli promotionlaridagi g'alabalari bilan bizni xursand qilib, sport klubi rahbari Arnold Schwarzenegger bodybuilding bo'yicha jahon chempioni Allohxo'jayev esa hamda aslo tushkunlikka tushmasdan bugungi turnirimizning faxriy mehmonlaridan biri Rashod Umarovlarni taklif etamiz. Mana jang ishtirokchilari taqdirlash uchun chiqib kelishmoqda. Mana Dilshod Niyozov. Dilshod Niyozovni o'zi tabrikladi mana. Mehmonlar.